mana kashdi. Bir soatdan ziyod ishlab o'tiribdi meni. Meni aldab o'bordi ular. Aldab o'p kelib bergan, ishlab o'tiribdi. Nachalnik o'p qilsam, "Ey yo'q, bey yo'q. Nimaga yana deydi, suroy bo'lishdi, bezovta qilyapsan" deydi. A, bunisi o'p kirib berish qonun himoyachimiz. Bugun bu ichki ishlar xodimi, militsiya deganda to'g'risi bir faxrlanar edi. Bugun kunda ishlari juda ko'p edi, lekin juda ham men bir tomonda bir achinib ketyapman to'g'risi. Shu har qanday chiqqan ishini hokim ichki ishlarning nimasi bilan bajaryapti. Bilar, значит, kelishgan ekansan-da. A, suroy, pulni olding-ku, pulimizni berishing kerakmi? Pulimizni bersang buzamanmi? Pulimizni bermasang qanday buzaman? A, sen uni yaroqsiz holatga kelib qoldirding. Sen qo'rqitib nima deb qo'rqitding? A, qo'rqitib nima qo'rqitding? Onangni o'ldiramiz deyapsizmi? Otangni o'ldiramiz. Xotin bola chaqangni yo'qib ketamiz deyapsizmi? Yo'q. Sen o'zingni jinoyatlaringni yoshirish maqsadida bizga pul berasan. Emas, hukmlarga juda katta e'tiroz berilgan. Nima uchun? Chunki bular majburiyatini to'la-to'kis bajarmayapti hukmlar. Xodimlarini ham. Nimaga deng, tushundingizmi qilyapti? Yo'q. Hozir bu nima bo'lyapti? Yo, bular hukm nima desa shu. Hukmni aqli etadimi ichki ishlar bo'yicha? Yo, hukmni aqli etadimi prokuratura ishi bo'yicha? Assalomu alaykum. Men hozir ichki ishlar binosidan chiqdim. Mana tashdi. Bir soatdan ziyod ishlab o'tiribdi meni. Meni aldab o'bordi bular. Axror degani. Men uma, men buma, men erkakman. Sizni nachaylik so'rayapti. Yuring, gapi bor deb. Mani o'bordi. O'borib meni rasmga tushiryapti. Nimamish? Xo'pdi men bilan tarbiya soatmi deymizmi? Yo, tushuntirish ishlari deymizmi? Shuni ko'rsatib berish. Rasmga tushirib, shuni ko'rsatib berish. Bular ishlayotganda. Bular meni aldab olib kelib bergan. Ishlab o'tiribdi. Nachalnik olib kirsam, "Ey yo'q, bey yo'q. Nimaga yana deydi, isroil bo'lishdi, bezovta qilyapsan" deydi. A, bunisi olib kirib esa ichkariga rasm tushirib, "Hele yeringni olding-ku, nimaga endi yana kelyapsan?" Ya, ha, yerimni olganimdan keyin kompensatsiyamdan, ha, joying buzilgan. Senlar, значит, kelishgan ekansan-da. A, suroy, pulni olding-ku, pulimizni berishing kerakmi? Pulimizni bersang buzamanmi? Pulimizni bermasang qanday buzaman? A, sen uni yaroqsiz holatga kelib qoldirding. Joyimizni 750 millionlar quruvchi bilan kelishtirding. Quruvchi ikki tomonlama biz bilan shartnoma qildi. A, siz u quruvchi aytayaptiki, "Men Isroil bo'lishdi" deyapti, topshirig'ini bajardim. Menda pul yo'q deyapti. Seni o'yining ekan Isroil bo'lish. Bu o'yinni yig'ishdi. Iltimos, yuqori mutasaddiqlar, mana tegishli tashkilotlar. Bular doim mana shunday o'zini majburiyatini yegan pullarini mana shunday qilib yoshiradi. Ichki ishlardan foydalanadi. Men bugun kunda juda ham afsuslanyapman, chunki ichki ishlarga juda hurmatim baland edi. Hozir ham hurmat qilaman, yo'q emas. Lekin bugun kunda mana shu shahar hokim o'zining jirkanch ishlarini yoptirish uchun har qanday va topshirig'ini bajar qonunga zid ravishda topshirgan topshirig'ini bajarmasa bular ishdan haydayapti. Ishni haydatish bilan qo'rqitadi. Endi kattasi bilan sherik deymiz. Men ham bu yangi keldi, unisi bilmayman lekin. Ish qilib to'g'risini aytsam, bugungi kunda ming afsus, afsus, qonun himoyachimiz, bugun bu ichki ishlar xodimi, militsiya deganda to'g'risi bir faxrlanar edi. Bugungi kunda ishlari juda ko'p edi, lekin juda ham men bir tomonda bir achinib ketyapman to'g'risi. Shu har qanday chiqqan ishini hokim ichki ishlarning nimasi bilan bajaryapti. Hozir mana ichki ishlar aytdi, "Meni ushlab o'tirma, men o'tiribman, tashqariga chiqdim, meni haydab yubordi hokimiyatdan. Tashqariga o'tirdim. Tashqariga o'tirsam ham sherga qo'ymayapti. Yur" deb seni nachalnik hokimni oldiga olib kirar ekan. Hozir olib kiraman, erkakman deb axror erkak bo'lish kerak, xo'pmi? Erkak. Mana lafz qildimi? Erkak bo'lish kerak. Keyin kirib ichkariga, "U bo'ldi, bu bo'ldi, bu erkakka yarashmaydi. Bu uje boshqa narsa" deyiladi. Bu narsani bor-ku. Men o'zimni fikrim bola bo'l deyiladi bu narsa. Bizni tilda biz bola bo'l deymiz. Lafzda turmaydigan, aytib qaytadigan odamni biz bola bo'l deb aytamiz. Tushundingizmi? Iltimos, va'da berdingizmi? Bajaring.
Siz bugün kunda meni hokimiyat vakili eşek deb sökyapti-yu, sizlar og'zlaring ochib o'tiribsizlar. Hozir mana shahar hokimiyatiga boryapman, nima? Sotib olganmiz ro'y. Kim mumkin emas degan joy bor. O'tiraman, ana yerga o'tiraman. Ana yerga o'tirib, piket ko'tarib o'tiraman endi. Bu odamlar siz aytganda 244 moddani birinchi qismi bilan menga jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Nimamish? Insonlarda norozichilik kayfiyatini uyg'otayotgan ekanman. Norozichilik bo'lib nima davlat to'ntarishi bo'lsin deyapmanmi? Yoki biron konstitutsiyaga qarshi chiqyapmanmi? Yo prezidentga qarshi chiqyapmanmi sizlarga o'xshab? U sizlar u hokim, sizlar u qarshi chiqyapsizlar, men emas. Men emas, men bu kunda prezidentimiz imkon bergan tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash va qonunlarimdan foydalangan holatda ish olib boryapman. Men lishni harakat qilayotganim yo'q. Men nima uchun kirib boryapman? Nima uchun Isroil ko'rish men bilan video orqali qo'ysin o'rtaga tashaylik. Chaqiraylik quruvchini chaqiraylik, buni chaqiraylik. Bir muzokara olib boraylik-chi, qila oladimi? Qila olmaydi. Qo'lidan kelmaydi. Orqasi toza emas. Yeb qo'ygan, siri fosh bo'lib qoladi. Shuning uchun qochadi-da. Ammo qochish uchun meni militsiyaga berib qo'rqitib, o'zicha 183, 194 larda yana 244 dan qo'shilibman. Yaqinda terrorist demasa ham go'rga edi. Ajablanmayman, terrorist desa ham. Butun mana aytganda go'ra deldi safarbar qiladi menga. Okey, okey, obor, qama, tak. Hozir agar mana gramo efir qilmaganimda bular nimalar qilib tashlamas edi. Kelaveraman. Isroil Barivich, bir boshqa bir o'lim. Haqqat, adolat uchun kurashaveraman. Oldinga kelaman, pulimizni topib ber. 750 million pulimizni topib ber. Ober, senga muammo emas-ku, bironta quruvchini uxlatish nima endi seni nima deb tushunadi bu pullar olayotgan pullaringni. Balki ularga nimasi uchun imzo qo'yarsan. Balkim bir shaxsiy manfaating borki, sen uchun ular pul to'lab beryapti bugungi kunda. Nima tadbirkorlar. A, sen bir gap borku? Sen ham Otabekni qo'shayotganim sababi hozirgi kunda ikkita uy ber deb quruvchini chaqirib ikkita uy berdi turgansan. U quruvchi ham senga показания berdi, lekin uni inobatga olmadi sudya. Ha, orqang zo'r edi-da, o'sha payt tankang kuchli edi. Ha, sen nima qilding? Ikkita uyni berdirtirib, keyin Otabekni boshiga bir kulfat tushganga izidan yugurtirding. Ha, nimamish? Seni qo'rqitib olgan ekan. Sening shu paytda bir asoslantiruvchi hujjating bormi? Seni qo'rqitganmisi bir bo'yingda tushgan bir apparat qog'ozimi? Yo chimildiq tayinga kirib kelganimi? Shuni bir asoslantirib ber. Seni ustingdan lekin hech kim jinoyat ishi ochmadi. Mansabingni suiiste'mol qilayotgan holat shunda yaqqol ko'rinib turibdi. Lekin sen nima qilding? Ha, sen nima qilding? Sen shartda yo'q. Sudya hammasi o'ylab ketadi. Menga ham yaqinda shunday qilsang kerak. Ha? Yerdi pulini tadbirkor to'lab berdi. Erta boshimga jo'nat tadbirkorni ham. Yo'q, meni qo'rqitib oluvdi. Vilmegatir, sen qo'rqitib nima deb qo'rqitding? Ha? Qo'rqitib nima qo'rqitding? Onangni o'ldiramiz deyapsizmi? Otangni o'ldiramiz? Yo, xotin bola chaqangni yo'qib ketamiz deyapsizmi? Yo'q. Sen o'zingni jinoyatlaringni yoshirish maqsadida bizga pul berasan. Bo'lmasa nima uchun berasan? O'zingni o'zing bermaysan? Alloh shu qamatib gum qilib o'rasan. Qani u? Hayla. Mashinasi narada turibdi. Lekin o'zi ko'rinmayapti mashinasi. Bir mashina qochadi. Ular mashina hozir mana keldi. Men Koradelga borib, ular rasmiy munosabat tayyorlayapti. Nimamish? Bu kunda prezidentimizning siyosati shuni talab qilyapti, xalqni o'rganish. Xalqni o'rganmasdan nomiga mana shular rasm tushirganini oqibatida bu kunda xalq prezidentga emas, hokimlarga juda katta e'tiroz berilyapti. Nima uchun? Chunki bular majburiyatini to'la to'kis bajarmayapti hokimlar. Xodimlarini ham. Nimaga deng, tushundingizmi? Bajarmayapti. Muzokara olib bormayapti. Prezidentimiz bularga nimaga 4 ta sektor qo'ygan? 4 ta sektor qo'ygani, bittasi prokuror, bittasi soliqchi, bittasi ichki ishlar, bittasi hokim. Sababi mana men sizlarga tushuntiraman, endi men o'zimni nima? Bularni 4 talang o'tirib, birov organ sohasida kelishi mumkin. Birov tadbirkorlik masalasida kelishi mumkin. Birov hokim masalasida. Agar hokimda aqli yetmasa, mana sektorlar bitta kurukka o'tirib, xuddi oldingida bitta masalani tashlaysiz, 4 kishi muhokama qiladi-ku. O'sha muhokama qildiyapti. Yo'q, yo'q, yo'q. Hozir bu nima bo'lyapti? Yo'q, bular hokim nima desa shu.
Hokimni aqli yetadimi ichki ishlar bo'yicha? Yo'q, hokimni aqli yetadimi prokuratura ishi bo'yicha? Yo'q, hokimni aqli yetmagandami bu? Manda bo'lib yuribsan. Agar prokuror shahardagi ichki ishlar ishlagani biz shunaqa qilib yurarmidik? Yurmas edik. Ha? Isroil prokuror aytar edi. Voy, xalqni pulini o'g'irlash, yo'q, xalqni pulini o'zlashtirish 117 bilan jinoyat ishi ochiladi. Siz unday qilmang, erta siz prezidentga xiyonat qilyapsiz, xalqni puliga xiyonat qilyapsiz deb aytish kerak. Yo'q, bizlar kirmaydi. Hurmatli Isroil Bo'riyev deb o'tiradi. Videosi ham bor. Viloyatga shikoyatim yo'q. Ha, viloyat o'tgan safar ancha xalqi berdim. Mana shaharda men e'tirozim bor. O'tgan safar aytganday, menga nima deydi? O'tgan safar deydi, "Ha, oldin Nodir zo'r bo'lgan bo'lsa, hozir deydi, Isroil Bo'riyev zo'r deydi." Nima deysiz sen? Deydi, qonun talabi bo'lyapti shu. Qonun emas. Senlarni jig'ildoningni talabi bo'lyapti bu. Ha, talabi. Ana o'zim mana shu nogiron bechora 2 soat oldin keldi. Mana shu nogiron. Mana kolyaskada kelgan. 2 soat. Men soat mana 10:09 ne edi video qilganimga shu bechora mana shu yerda kutirib o'tiribdi hali beri. Ha, hokim bilan ko'rishdingizmi? Kutib turibsizmi endi yana? Ha, kutib turibsizmi yana? Ha, kutib turgan ekan hali ham. Hali ham mana ayollarimiz ichkarida joy bor, lekin mana aylarimizni yerga o'tiradi. Ha, ko'r. Boshda o'tiradi bizlarga. Mana bergan mana joy qilgan qilmagan emas, ichkariga joy bor. Prezidentimiz bu xalqni sharoiti uchun narsa qilib qo'yibdi, bularga ham sharoit qilib bergan. Xalqni o'rgandi. Milliard milliard remont bo'lgan. Oho, yaxta xonalar, mazza kreslo. Faqat bular xalqni o'rganish kerak. Lekin o'rganmaydi. O'rganmaydi, ha, xola. O'rganmaydi. Yaxshi. Keldi hokim. Ketgan yo'qman? Chiqib ketdim. Qachon chiqib ketdi? Bu ancha bo'ldi. Chiqib ketgan. Aniq ketdim men. Sizga yolg'on gapirdim birovman. Ha, mana ichki ishlar meni aldab bu yerga olib bordi. Hokim janoblari esa mana uni juftak rostlabdilar. Ha, Isroil qachongacha qochasan? Qachongacha? Qachongacha qochasan? Qochib qayerga ham borasan? Qochib yetadi shuncha qochganing. Yetadi shuncha qochganing. Qayerga borasan? Hozirga endi kutib turamiz shuni. Ilojimiz yo'q, sherga abetam sherdan qilamiz, choyni ham sherga ichamiz. Kutamiz endi. Bular o'zi meni qochirtirdi, erta izidan tushaman. Qayerga bo'lsa shaqa boraman. Qayerga borsa prямой efir qilib video qilib savol javob qilaveraman. Javob qilaveraman. Men juda bugungi kunda xafaman. Prezident administratori mana o'rinbosari Alisher Usmonovdan. Baxoingiz 0. 0. Tushundingizmi? 0. 0 baxosiz. 0 baxo. Bugungi kunda prezident siyosatiga qarshi aslida chiqayotganlar sizlar. Na. Bugungi kunda xalqni prezidentdan uzoqlashtirayotgan sizlar bo'lasizlar. Bizning bugungi kunda qanchadan qancha prezidentimizga rahmatimiz bor. Bugungi kunda qancha bizga imkoniyat yaratib beryapti, sizlar uzoq qilyapsizlar. Oldin bahona qilib Nodirni boshqasini qilar edilar. Endi o'zlaring bo'ldilaring, o'zlaring. Ha, bizlar bu murojaat qilsak, o'g'irga chiqarasizlar, shalqiga shantajchi nimamish? Yeringni hal bo'ldi-ku. Ha, yerni sotib olganingdan keyin pulini berasan-da. Bo'lmasa ayoq tirab o'tirsam bo'lar edi yerimni ber deb. Lekin sotib olgansan yerni. Hali ham shu tadbirkor bechora o'rtaga tushib nima qildi? Sotganingdan keyin jinoyating bo'lgandan keyin berasan-da, berding ham-ku qo'rqqaningdan. Olam rahmat shu tegishli tashkilotlar o'zgina buni gapirtirdi, sayirtirdi. Maza qildim lekin. Rahmat, borlaringga shukur. Shu vatanimiz, xalqimiz uchun ishlaymiz. Mana kompensatsiyamga ham yordam bersalaring, undan ham zo'r bo'ladi. Ilojimiz yo'q mana shu video haqiqatimizni, narsamizni talab qilish uchun mana shunday chiqamiz ularga. O'tiraveramiz, qani qayerga qochar ekan. Qoch, kuzatib boringlar, yana efir video qilaman. O'zingizni ehtiyot qilinglar, oxirgacha boring, rahmat. Gazini qaysi viloyat? Termiz shahar, Surxondaryo viloyat. Pulingizni olmasdan qaytmang, oxirgacha boring. Boramiz, nimaga bormaymiz? Nimaga qochib yuribdi sizdan, opa? Ha, nima deysiz endi? Qochib ketgan. Mayli, rahmat. Sog' bo'linglar.